yig'ishni to'xtatish kerak. Bo'ldi, manimcha, уже yetarli pul yig'ilib qoldi u yerda. Лечение ni boshlash kerak, operatsiyaga tayyorgarlik ko'rish kerak. O'rtoq, operatsiyadan tashqari xarajatlar ham bor-u, o'zing bilasan. Qanaqa xarajatlar? San jinni bo'lganmisan, kallang joyidami? E, bola saniki-yu, ertaga kech bo'lib qoladi. Yetmaganini man qoplab beraman. Bo'ldi, pul yig'ilishni to'xtatgin. Ertadan boshlash kerak, tushundingmi? Xo'p, pul yig'ishni to'xtatamiz. Xo'p, qara. Ertaga man klinikada hamma narsani gaplashib qo'yaman. Ertalabdan analiz topshirib, sekin davolashni boshlaymiz. Qolganini hal qilamiz. Man yordam beraman. Xo'p. Ertagacha.